Assalomu alaykum hurmatli YouTube tomoshabinlari. Hozir shu magazinga, do'konga keldik. Dehqon bozorga. Shu yerda aksiya bo'lib turibdi ekan. Hozir aksiyalarni bir qator ko'rib o'tamiz. Bu yoqdan kelsangizlar sentrdan keladigan. Bu yog'imiz Xiva yo'lga chiqib ketadigan adresimiz shu yerdan. Hozir ichkariga kirib tanishtirib o'tamiz bir chetdan. Yana dehqon bozor. O'ng qo'lda shu kelaverishda. Hozir aksiyaga chiqdi ekan. Aksiyalarni bir qator ko'rib o'tamiz, so'rab. Zo'r ekan, xaladanlik hammasi olatirgan vaqt kelibdi уже. Assalomu alaykum. Bizga shu bu xaladanliklarni bir qator tushuntirib berasizmi? Necha so'mdan bular aksiyangizni? Xaladanliklarimiz, kondisionerlarimiz hozir aksiya yetib turibdi. O'zini bahosini 6 oy foizsiz to'lab beradilar. Albatta to'lovsiz, ustamasiz to'lab beradilar. Ham arzonlashgan, boshqalarda qimmatlashsa, bizlarda arzonlashib, o'zini bahosini 6 oy bo'lib to'lab qo'yamiz. Xaladanlikimiz 100 soat. Avval 8200 ming so'm sotganmiz, hozir 7.140 ga tushirib, shuni bahoni o'zini 6 ga bo'lib to'lab 1.190 ming so'mdan o'tadi. Qora rangi bor. Bu 7.800 ming so'm bir laminator bo'lgan. Shu uchun satqimmatroq qo'ydim bor. Avval 8,5 million sotganmiz, hozir 7.800 ga tushirib 1.300 dan 6 ga foizsiz to'lab berdi. Bu ham shunday. Ha, bu yerda 7 million so'mga 100 soat boradi avval. Shuni 6,5 million so'mga tushirib 1.85 mingdan 6 oy o'zini bahosini bo'ltirib beradi. Har xil turdagilar mavjud. Yanda premyerlar bor, ko'raman desangizlar. Shu xaladanliklarni tanishtirib berasizmi? Bu xaladanliklarni kiyimiz ketdi. Bu premyer degani. Ichki oladi, ichi воздушный konditsionerli filasi bo'ladi. Motorni 10 yil o'zini o'chirgan tabilgan past 95 yili A2+ kategoriyada ishlab qoladi. 9 dan 25 yil. Marazinlik tartmalar bo'ladi bular. O'zining bahosi avval 12 million sotganmiz. Hozir 9 million 90 ming so'mga tushirib, shu o'zini bahosini 6 oy foizsiz to'lab berdi. Oldindan to'lab ham yo'q. To'lab ketaveradilar, ha? Dostavkasi besplatno. Podarka etib bersa-da bo'ladi ekan, to'g'ri. Zo'r aksiya ekan. Shundan buncha so'mdan tushadi dediganlar oyini? Oyini 1.515 ming so'mdan 6 oy to'lab beradilar. 6 oy to'lab beradi ekanlar. Yana bu xaladanligimiz ham shundan ikisi bir xil. Ikkisi bir xil, 2 xil rangi bor ekan. Bu üstü aynalı bo'ladi, üstü matvi. Plastiklar mishida to'plan ekran mishama qo'paradi. Bu yoqda xaladanliklarimiz ketaveradi. Baholarni bir qator tanishtirib bersak ham yaxshi edi. Bir chetdan aytib bersak, kattaroq, kichirog'i. Bu yine primer воздушный o'rnatishi 7.800 ming so'm, 6 oy 1.300 ming so'mdan tushadi. Arkasini muzlab sotib beradigan воздушный emas bu. 6,5 million so'm, 1.85 ming so'mdan 6 oy to'lab beradi. 5.220 ming so'm. Bu üstü marazinlik bo'ladi. 70 ming so'mdan 6 oy to'lab beradi. Endi bu variantda bo'lsa, undan kichikroq 4.560 ming so'm, 6 oy 760 ming so'mdan to'lab beradi. Bu ham shu variant. Tak, bu yerda 3.900 ming so'm navbayni primer, kichkina kichikroq oilalar uchun to'shma kompressor bo'ladi. Past 95, 9dan ekran o'shatib beradi. 3.900 ming so'm, 650 ming so'mdan 6 oy to'lab beradi foiz. Hozircha bir toza xo'jaliklarga zo'r ekan, kichkinaroq, arzonroq desa. Shu variantlarimiz bor ekan. Kichkina, ixtiyorli, to'plamni to'laydi. Bu yerda imber xaladanliklarimiz bor. Imber, koreyskiy bo'ladi, ichi kullerli bo'ladi bular. Yani yoz deganda suv surab turgan odamlar imber suv solib qo'yadi-da. Baqlasha qo'yib o'tirmaydilar ichine. Suv solib qo'yadilar, imberdan suv olaveradilar. Ha, bu yoqdan tashqaridan olib ichaveradi. Biz avval 4,5 million sotganmiz. Hozir 4 million 20 ming so'mga tushirib, o'zini bahosini 6 oy foizsiz to'lab beradilar. 670 ming so'mdan tushib. Past 9 dan 9 ekran beradilar. 208 kW 1 yillik to'g'rasi bor. 24 soat to'xtam ishlab bersa 208 kW ishlab beradi. Ya shu bilan Volma bor edi. Görmesiz. Bu O'zbekiston firma, O'zbekistonda chiqadi. 4 million 20 ming so'm. Avval 4 million 300 4 million sotganmiz, 4 million 20 ming so'mga tushirib 670 ming so'mdan 6 oy to'lab beradi. Yani artellerimiz var. 3.900 ming so'm, 650 ming so'mdan 6 oy to'lab beradi. 1 soat 3.900 ming so'm, 650 ming so'mdan 6 oy to'lab beradi. 1 soat sen ixtisamliroq varianti. Ixtisamliroq. Kichkinaroq oilalar uchun. Ko'raman desam, bu 3.270 ming so'm, 545 ming so'mdan 6 oy foizsiz to'lab beradi. Yan tarafdan shunga ketaveradi. Pozitsiyamiz, Sevintish, Volna, Beston degan xaridlarimiz bor. Yine bemalol kelsangizlar bo'ladi ekan, xalagan xilingizdan, hamyonbop hammasidan oldindan to'lovsiz
Yana zavod bahasında deb turibdilar hozir. O'zim ham tekshirib ko'rdim, haqiqatdan ham zavod bahada qo'yibdilar. Har xil xaladinliklarimiz bor edi. Oldindan to'lovsiz bemalol kelib 6 oyga necha so'mdan to'laman desangizlar, shu yoqdangizga qarab kelib olib ketish mumkin ekan bemalol. Adresimizni tushuntirdik, bemalol kelaverasizlar. Yana bu konditsionerlardan hozir bir qator tushuntirib o'tamiz. Konditsionerlarimiz ham aksiyaga tushgan ekan. Konditsionerlarimiz 12liklarimiz 4.850 ming so'mdan. 4.830. Shu bahoni o'zini 6 oy foizsiz 805 ming so'mdan to'lab beradilar. Nimada Immi, Artel, Zifler desalarmi, Shivaki, Premier, Rolls, Seventage, Avalon hamma o'zimizdan. Avalondan hammasidan bor. Hozir buning arzonroqlarini, qimmatroqlarini bir qator aytib bersak, Bo'ldi. kichkinarog'idan, kattarog'idan 12lik polni 45 kvadrat sovutib qizdirib beradi. 4.830 ming so'm, 805 ming 6 oy tushadi. Nimada Zifler bor, bu 302 bo'ladi. DC inverter motor, past 960, 960 gram ishlatib qo'yadi. Bir soatlik to'g'rasi o'tib 1.3 kilovat bo'ladi. Bir soatda ishlasa. O'zi 5 million 700 ming so'm, 950 ming so'mdan 6 oy to'lab beradilar. Shuni nasib aynan bunda ichida tenam bor, DC inverter motor bundan bor. DC inverter motor 5 million 310 ming so'm, 885 ming so'mdan 6 oy foizsiz to'lab beradi. 5 million 820 ming so'mlik borgan bu Zifler 45 kvadratcha tartib berdi bular hammasi. Qizdirib sotib berdi. 5 million 820 ming so'm, 970 ming so'mdan 6 oy foizsiz to'lab beradi. Impuls toki 135 voltdan 265 voltgacha ishlaydi. Qishligini tashqari turgan motor -20 da, yozligini +55 gacha ishlab beradigan narsalar. Samsung bor ana. O'zini bahosini 7 million 290 ming so'm, 12lik Chisti importda var. Chisti Vietnam versiya bo'ladi. 7 million 290 ming so'mdan 6 oy foizsiz 1 million 215 ming so'mdan to'lasizlar bo'ladi. Zavod bahada qo'yib solishtirib kelasizlar o'zi. Shu akalarimiz bor. Shu bahada 7 million 290 ming so'm va Swaki Braz degan narsa modeli 12lik 7 million 290 ming so'm 1 million 215 ming so'mdan to'laydilar. Bu yine bu xalat nelerimiz ham, konditsionerlarimiz ham Bu Seventage. Seventage. Chisti importlar bor ham. İberdan bor bu Ziflerlar. O'zi 15 million so'm, o'zini bahosini 2,5 million so'mdan foizsiz to'lab beradi. İberda Zifler bor. 13 million 800 ming so'm. 2 million 300 dan 6 oy foizsiz to'lab beradi. Ustamasiz. Bularni bog'at bo'yicha luboy joyi ustunovkasi bilan aytib beramiz. ustunovkasi ham ichida. Azizlar to'lovsiz, ustamasiz 6 oy foizsiz ketadilar. Borib ustunovkasi bilan aytib beramiz o'zimiz. Hech qanday to'lovsiz yana oldindan zo'r yana shunday imkoniyatlar bor ekan, bemalol foydalansa bo'ladi. Bo'lib to'lib turganga o'zining bahosidan ham yana arzonlashtirib turadi. Bemalol kelsangizlar bo'ladi. Hammaga bir sharoiti zo'r imkoniyat ekan, foydalanib qolish kerak. Kelib o'zini pulidan zavodning bahosidan qo'yib ekanlar. Bizning konditsionerlarimiz ko'p, har xil variantlardan bor ekan. Katta variantlardan, kichkina variantlardan. Kattalar necha kvadrat qizdiradi bu? Bular polni 100-120 kvadrat qizdirib beradi. 100 kvadratni polni qizdirib, sovutib, zakongatib beradi. Joyning bir yoqni shuna qo'ysa, ajoyib bo'lib turadi. Zo'r variantlar bor ekan, bemalol kelaverasizlar. Aksiya bo'lib turibdi ekan. Hammangiz taklif etib qolamiz. Dehqon bozorga Bag'atda.